ba'zi bir qizlar faqat onasini aytganini qiladi. Turmushga chiqadi-da, eram qolib ketadi, qaynona qaynota ham qolib ketadi. O'sha onasini gapi to'g'ri bo'lardi. To'g'ri, onamizni aytganini qilishimiz kerak, lekin qisman. Sen kelin bo'lib tushding-a? Bu uyda issiq sovug'i faqat o'zing bilasan. Nima holatdaligini o'zing bilasan-da. Endi onang u joyda o'tirib olib, senga nima maslahat beradi? To'g'rimi? Ajrash deyishadi. Ha? Bo'ldi, ajrash deydi. Chunki inson insonga ma'lumotni to'g'ri yetkaza olmaydi, Kamoli. Hech qachon to'g'ri yetkaza olmaydi. Men uyimdagi ma'lumotni sizga zo'r qilib yetkaza olmayman. Siz men zo'r qilib maqtaganim bilan o'zingiz xohishingiz bilan tushunasiz. Hamma o'zini ong doirasi bilan tushunadi. Endi onani o'zi qiynalgan, ezilgan, rassa jabrdiyda bo'lib yashagan bo'lsa, mehnatligida qolib ketgan bo'lsa, xuddiki qizini xuddi o'sha mehnatligida qolib ketdi deb o'ylaydi. Aslida hozir yengillik ko'p. Qani kim qo'lida kir yuvyapti, mayli bordi, lekin hozir juda yengillik, to'g'rimi? Xuddi shunaqa rakursdan ko'rib beradimi bolasini? Mani bolam qiynalyapti, mani qizim qiynalyapti, u uyda odam o'rnida ko'rishmayapti. Lekin bor, qo'rs ichidagi qanaqadir shunaqa xonadonlar bor, qaynonalar zulm qilayotgan, lekin hamma narsaning iloji bor. Qachonki o'sha turmushga chiqayotgan qizlar ozgina bo'lsa ham ilm olsa, tafakkur qiladi. Real qaraydi hayotga. Hozir men nima deyapman, nimani yetkazyapman deb. Shu borada qizlarga aytaman, hech qanaqa gapni onangizga yetkazmang. Yetkazmang. Qaynona bilan hal qiladigan vaziyatlar ham juda ko'p.